nima qilab yotibsiz ey insonlar turinglar o'rningizdan turinglar, yorug' dunyodagilarni holiga bir qarang foyda ko'raman deb bir ishga kirishgan kishi oz bo'lsa-da o'sha ishdan manfaat topadi degan ekan bir odam ular haromga qo'l urib yalayaptilar barmoqlarini har kuni osmondan bir yulduz uchganidek oralaridan bittasi jon beradi lekin na sizdan xabarlari bor va na sizdek bo'lajaklaridan tepangizda to'kkan ko'z yoshlariga ishonmang hali qabriston eshigidan chiqmasdan ko'zdagi yoshlari qurib qoladi ular yig'lab turib ham kulaveradilar o'lgan bilan o'lmaymiz deyishadi bo'lar bo'lmas gaplarni gapirib behuda gap sotib vaqtni o'tkazadilaru sizni ruhingizga bir duoi fotiha qilishga vaqt topadilarmi bu tuproqning usti bo'lganidek osti ham bor deydilaru lekin ostini o'ylashni sira istamaydila